kadar azizdir uçrashish joying. Ey Parvardigor, qudratlik sardor, sig'inib shunchalik bo'ldim men tashna. Ey egam, ibodatxonaning g'oyllariga bo'lmoqda qalbimda jismim shuncha intizor. Hayotlik bulqi bo'lgan birdan bir Xudoga. Mana shoh bo'lgan ey qudratli sardor Xudo, qurbonlik supangning atroflariga hatta qushqashlar soldi uva, qarlig'achmu joy topdi bolalarini bekishga. Ne kadar baxtlik ibodatxonangda bo'lganlar, to'xtamasdan sana hamsana o'qiyotganlar. Ne kadar baxtlik sendin kuch qudrat topganlar, qalbidan Siyonni tavaf qilishga intizor bo'lganlar. Yig'izor qaplag'an qurg'oq jilg'idan o'tganda ular u yani buloqliq makonga aylantirar. U yer kuz yomg'irlari bilan barakatlanar. Mangan siri ular quvvat ustiga quvvat topar. Siyonga yetib berib, Xudoning huzurida hozir bo'lar. Ey Parvardigor, qudratlik sardor Xudo, quloq solg'in duolarimga. Tinchig'in iltijoyimni, ey Yoqubni tanlagan Xudo. Ilohim, ko'ngil bo'lgin qalqinimiz podshohga. Nazringni be, o'zing talg'iningga. Darhaq, ibodatxonangda o'tgan bir kun afzaldir boshqa yerda o'tgan ming kundan. A'lo bilaman, Xudo uyining bo'sig'isida turishni, razillarning rohat farog'atlik uyida yashashdin. Bizga quyosh qalqondir Parvardigor igimiz. Ata qilar u shon shuhrat va shafoat. Durust yo'lda manganlardan aymas yaxshilikni ta abad.